Ayol kishi erkakning qo'liga qaram ekanligini bilamiz. Ba'zan esa ayollarning erkaklarga aytmay sotib olish kerak bo'lgan narsalari bo'ladi. Shuning uchun sut qatiqqa deb ozroq pul olib, uni o'sha ehtiyoj uchun sarflash mumkinmi? Albatta, o'sha erkakdan bekitilayotgan ehtiyoj nima ekanligiga bog'liq bu yerda. Avvalo, er xotin bir-biridan bekitadigan narsasi bo'lishi kerak emas. Chunki dunyoda eng nozik narsalarni, eng birovga bildirmaydigan narsalarni ham er-xotin biriga bildiradi. Ana shuning uchun har bir narsani er-xotin bir-biriga bildirishi, bir-birini xabardor qilishi va o'sha ishlarni ochiq-oydin ado etishlari maslahat beriladi. Albatta, erkaklar bunday holatlarda baxillik qilmasliklari, o'z ayollari uchun zarur bo'lgan narsalarni arzimagan bo'lsa ham ta'minlashga harakat qilishlari lozim. Ayollar ham erlaridan berkitib, ularning ilmisiz, ularga bildirmasdan biror narsa sotib olish yoki pul sarflash ishlaridan o'zlarini chetlatishlari kerak. Endi mabodo ba'zi bir erkaklar ziqna bo'lsalar, baxil bo'lsalar, ana shu pul xarajatlariga salbiy munosabatda bo'lib, san narsaga archig'i chiqadigan yoki ziqnalik qilib pul berishdan bosh tortadigan bo'lsalar, ayolning ehtiyoji tushgan narsa shariat ruxsat bergan narsa bo'lsa, zarurat va haqqi bo'lsa, erga bildirmay o'sha narsa uchun pul olishi yoki xarajat qilishiga ruxsat berilgan. Abu Sufyonning ayoli Hind binti Utba roziyallohu anha musulmon bo'lganlaridan keyin Rasul akram alayhissalotu vasallamning huzurlariga kelib, o'z erlarining ziqna ekanliklaridan, ba'zi bir kerakli xarajatlar uchun pul bermayotganligidan, ana shuning uchun o'zi va farzandlari uchun zarur bo'lgan narsalarga erining iznisiz xarajat qilsa qandoq bo'lishini so'raganlarida payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam Hind binti Utbaga erining ilmisiz undan yashirib, o'zi va farzandlari uchun zarur bo'lgan narsalarga xarajat qilishga izn berganlar. Mana shundan olib, demak, bu yerda shariat ruxsat bergan, halol pok, o'zi haqqi bo'lganu, eri baxillik qilib bermay turgan paytda ayol kishi o'zicha olib ishlatishga ruxsat berilgan.